Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, traktor texnika ishqibozlari. Bugungi обзор imizda kartoshka копатель larimizda hozir ma'lumotlar, narxlarini aytib o'tib ketamiz. Bu копатель larimiz 195 зубр dan boshlanadi, 1105 gacha bemalol qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi, akalar. 2 balon hamda 4 balon зубр larga ham bemalol qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi. 195, 196, 1100, 1110, 1105 gacha qo'yib bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Bular faqat kartoshka kovlagani, boshqa narsa kovlagani emas. Hamda bu копатель larimizni eniga 80 santimetr bo'ladi, bemalol bitta qatorni kovlab ketaveradi, akalar. 2 balon зубр ga qo'yadigan bo'lsalaring, o'zini balon orasini bemalol yopib kovlab ketib beradi, akalar. Bu копатель larimiz без переделка tushadi, bemalol birga bir qo'ysalaring bo'laveradi, bemalol qo'yib ishlataverasizlar. Narxi 500 dollar qilib beramiz. Eng oxirgi narxlari bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol video tagidagi raqamlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. 12 ta viloyatga доставка qilib chiqarib berish xizmatlarimiz ham mavjud.